Azanchi, sus koyna. Sus koyna bu, sus koyna. Tengdi tar megim gu mu mandel kuyna bu. Shuna kengi bara jub sana turki. Mahoratli mandigana ne korsa tar mahoratli. Rap olamning turlichi yo'nalishi mavjud. Bara bara dan o'tada qaltirata da vujud. Bara dilni yaralaydi, bara qiladi nobud. Lekin bara dan o'tar mana bu sus. Balki hozir aytadigan so'zlarimning ma'nosida hayot alomatlari ko'rinmas. Balki tanisida, ammo tinglovchining aylanadi. Savol kelasida nafas oladimi deya so'zlarini orasida. Masalaning muhim tomoni ham ayni mana shunda. Buni qiyinchiligini yengib bo'lmaydi. Bir kunda bora bora erishiladi. Nimadir natijaga asta qadam bosib chiqiladi-ku bu darajaga. Sus o'yinida aytiladi kelganini miyaga qadarga yetiladi. O'pkadagi tasohobaga shunisi bilan chiroyli ko'rinadi. Ko'zga nafas olmasam endi qiynaladi. Buni mana o'ylagani xayol bo'ladi. Ovora qo'lim esa har nimani yozib boradi tobora. Qani endi yo'lidan qaytarib bo'lganida zo'ra gapirganda zo'r bo'ladi. Mana zaboni bechora qadamini bilib bosib o'tadi. Aslida chora o'zini bosadi qadami bo'lmasin deya qora. Ovora tobora zo'ra bechorani chora qora deganida yuragida paydo bo'ladi. Xullas bu rep olamida mashhur. Jozibasi bilan ko'rsata oladi bo'yini. Muxlisini rom qiladi va bo'ladi mashhur. Chunki bu o'sha san'at, o'sha so'z o'yini. Shit!